Kamaz samasa so'raganlarga, Surxondaryo viloyati Sariosiyodan uydan sotamiz. Va UAZ so'raganlarga. Barchaga yangi salom, Sarban Surxon media hamda Surxon TV kanali. Bugun sirochni Kamaz sotlar ekan, Kamaz olaman deganlar bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ramiz. Kamaz va esa UAZ sotlayotgani bor. Kamaz uydan sotiladi. Surxondaryo viloyati Sariosiyodan, ya'ni biz o'zimiz mahallada turibdi Kamaz. Xo'p, aka buni yil necha? 89-yil Kamaz, hamma joyi tayyor yuratgan Kamaz. Nimaga 3 baloni yo'q deb o'ylashingiz mumkin. Uylarda yana boshqa Kamaz bor, 3 baloni yechib, u Kamazga qo'yib haydab ketgan reysga. Olayotgan odam bo'lsa bemalol, xohlasa 3 balon qo'yib beradi, xohlasa shundaygina ham sotaveradi. Gap pul nima, balonda emas. Shuni ham aytib o'tay, kimdir o'ylashi mumkin, yurmaydi, unaqa bunaqa deb o'ylashi mumkin. Balonlari bor, motorlari zo'r. Aka, motor qanday? Motorlar yangi qilingan. Qilinganiga bor yo'q 2 oy bo'lgan. Dizelni ekan, salarka baklari bor. Mana 250 litrli bak. Xo'p, bak oynalari bor, salon ichlari. Xo'p, zapasga kamera ham bor ekan salon ichida. Mana jazonachlarimiz, Kamaz samosa kerak. Bo'g'omlarimiz bog'lanadi. Kecha Telegramda ham menda juda ko'pchilik yozgan. Xo'p, mana aka, to'rmizlar, barabanlar bor. Rushnoylar yangi qo'yilgan ekan, katta. Rushnoylar mana yangi turibdi, ko'rishingiz mumkin. Prosta 3 ta balonni u Kamazga qo'yib, reysga chiqib ketgan. Xohlasa balonni ham qo'yib beradi. Muammo emas balonda. Xo'p, zad nimasi qanday? Korobkalar qanday? Qilingan. Hammasi qilingan. Xo'p, vallar necha? 2-rim. Val erikki. 2-rim, ya'ni mana orqa shunday kameralarni ham ko'rishingiz mumkin. Stoplar yangi qo'yilgan. Xo'p, aka buni endi necha pul yas bu Kamazni endi? 120. Bu tarafdan mana aka ko'rsatsizlarga to'liq videosini. Mana balonlari Yevropa balon, Xitoy balonlaridan qo'yilgan ekan-a. Xo'p, hozir 6 ta yangi balon bor ekan-a. Oldi balonlar bilan 2 ta, orqa balon 280, orli balon 260 lik qo'yilgan. 120 million so'm baho qo'yilyapti. Albatta kam bor, kelishtirib beriladi. Endi 120 million degan bilan 120 million sotilmaydi. Olayotgan odam mashinani kelib ko'rib, yoqib ko'rib, haydab ko'rib savdo qilasizlar. 120 million so'm endi aytilish bahosi. Adres Surxondaryo viloyati Sariosiyoda. Bemalol kelib gaplashasizlar. Telefon nomeringizni aytavering. 90 nechilik? 93 lik. 793. 2301. 2301 shu nomerga bog'lanasizlar. Telefon nomeri ikkinchisini aytib o'ring. 88 lik 550 54 57 shu nomerga bog'lanasizlar. Ikkita nomer qoldiryapman, ekranda yozib qo'yaman. 120 million so'm akamiz baho qo'yapti, kelishtirib beradi. Kamaz bir kalit. Xo'p, 3 ta balonni ham qo'yib beradi. Gaplashsak, xohlasangiz shuni ham sotamiz, xohlasangiz balonni qo'yib bemalol shu yerdan haydab ketasizlar. Olatga odamlar bog'lanasizlar, azonachlarimiz. Xullas, mana shunday Kamaz, azonachlarimiz. Bemal bog'lansa kelishtirib beradi. Kamaz bir kalit, yurotgan Kamaz, ishqilab yurgan Kamaz. 3 ta balonni ham qo'yib beramiz. UAZ so'raganlarga, Bartovoy mashinasi so'raganlarga, UAZ kimgadir kerak bo'lsa, videosini ko'rsataman. Videomiz yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Aka, bu UAZ yil necha? 90-yil. 2 ta 50 balon yangi ekan-a? Xo'p, 90-yil UAZ so'raganlarga, motorlar qanday, zadmoslar qanday? Hamma tomon qilingan. Qayerdik aka bu? Dinamo Xumboyevdan ekan UAZ. Hamma taraf qilingan, metan bitta 65 mi? 80 talik ekan. Xo'p, UAZ kimgadir kerak bo'lishi mumkin. Azonachlarimiz talablarga binoan UAZdan ham ko'rsataman qo'ldan kelgancha. Bu videomiz ikkita bo'ladi. Bitta Kamaz, bitta UAZ narxi bo'ladi azonachlarimiz. Zapaskasi ham bor, kuzov ham mana aka ko'ryapsizlar. Mana bu tarafdagi balonlari chiqi pastroq, oldi balonlari yangi. Xullas, tayyor UAZ. Mana aka, oldi balonlarni ko'rsatay sizlarga. Xo'p. Mana salon ichlari, magnitofonlar bor, salon ichi va shu dar. Aka, necha pul yas buni endi? 45 million so'm akamiz baho qo'yotgan ekan, 34 millionga bermaydiz aka. Yaxshi narx bo'lgan akajon. 34 millionga bermagan bo'lsangiz, bir narsa deyishim qiyin. Olotga odam bo'lsa telefon qiladi. Nomeringiz shumi? Variantlar ham bormi yo'qmi? Variantga Nexaga barter qilishga bor ekan. Xullas, mana shu nomerlarga bog'lanasizlar. UAZ Bortova kerakmasa, gaplashasizlar, kelishtirib beradi akamiz. Yili necha yil aka? 90-yil ekan. Bo'ldi aka.